Samarqandda Abu ukamga shartni jinnisi. Nima qilmoqchisan? Hozir ko'rasiz, aka. Abu ukam suvdan qo'rqadilar o'zi. Basseynga borganda ham muzdek suvga tushmaydilar. Mana shu nozik точка larni ushladim. U sizga fobiyami sovuq suv? Bo'ldi. Kerak emas. Ket tur. Man hech qachon muzdek suvga tushishga tayyor bo'lmaganman. O'zi tayyor bo'lmasligingiz qiziq. Bittada tushsangiz oson. Hali mana bor hali. Ha, yotingmi shunda? Полный yotasiz. Belimgacha, belim. До конца, до конца, до конца. Bittada, bittada. O'g'irchog'im Natasha. Yo'q, voy. Hali mamamni tashlamadi. San tashur bo'ldi, men yuturaman. Yo'q, cho'zma. Yutqizdingiz. Cho'zma, yo'q. Полный tashlayman, keyin tishni boshlaysiz. Suvga tashlama. Bo'ldi, ozod, kerak emas. Bor, kerak emas. Bo'ldimi? Takasi, bo'l. Ozod. Bo'ldi. Давай, boshla. Yo. Qarang, hali man start bermadim. Start. Qo'g'irchog'im Natasha, qo'ydi ko'kashi. Endi nima qilamiz? Doktorni chaqiramiz. Alo, doktorjon, bizda bitta kasal bor. Uni oti Ozodbek, familiyasi Manopov. Yeah. Manga tegganni qo'li sinsin, ilohim. Manga zarar yetkazganni qo'li sinsin. Jiz. Komment yozinglar, Jizzaxda nima shart beramiz. Yozishimiz kerak. Oddiyroq shart yozinglar, oddiyroq.